Aka qancha ketdi? Aka qancha ketdi? 15 yarım ga mana shu o'kizimiz ham sotildi. Mana mana shu yirik tanamiz do'stlar, bo'yi 1.60, 1.55 lar bor. 13 million so'm savdosi bo'lib qoldi. Qancha aytayapti o'zingiz? Aholi faqat mana shu loy sharoitdan noroz bo'lyapti do'stlar. Juda bozor ahvoli yomon ekan. O'zimiz ham mana ko'rayotgansiz, loy kechib bozor ishlasiyam qilyapmiz. Aholi faqat mana shu narsadan sal noroz do'stlar. 30 million so'm baho qo'yilyapti mana shu sigirimizga. Mana ko'rayotgansiz, bolasi o'qichan urg'ochimi? Urg'ochi ekan, 22 million so'm savdosi bo'lib turibdi, berilmayapti. Bir kunda 30 litr buzoqdan tashqari suti bor deb aytdi. Aziz do'stlar, bugun 2022 yil 22 dekabr haftaning panshanba kuni Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani panshanba mol bozoridan semiz o'kizlarni syomkasini qilib ko'rsatib o'tib ketyapmiz azizlar. Videolarga like bosish hamda obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin mana siz aziz obunachilar uchun panshanba mol bozorini syomkasini ko'rsatishni boshlayapmiz. Xo'sh do'stlar, mana semiz o'kizlarni so'ragan obunachilarim uchun semiz o'kizlardan boshladik. 21 million so'm baho qo'yilyapti o'kizimizga. Qaysi paroda aka? Qanday paroda? 21 million so'm baho qo'yilyapti. 18 savdosi bo'libdi, lekin vabshe udar qilib boqilgan ekan. O'kiz ko'rayotgan bo'lsangiz, Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani panshanba mol bozoridan syomkalarimizni boshlayapti. Sizdanmi? Qancha baho qo'yilyapti? 22 million deyapti. Xo'p. 21 so'ra turibdi. 21 ga bermaysiz. Qanday paroda? Qozoq paroda mana akamizdan ekan o'kiz. Mana o'kiz lekin chotki semirgan. Keyingilarga o'tamiz do'stlar. Mana aziz do'stlar, semiz ho'kiz vagoni bilan yotdi. Mana panshanba mol bozorida ko'rayotgan bo'lsangiz, bir chekkadan ko'rsatib o'tib ketamiz. Ho'kizlar udar boqilgan. Bu yerga qaysi qora bilan? Qora bilan qora. Ikkita qoramizni 26 millionga berilyapti. Qancha baho qo'yilyapti? 35 million baho qo'yilyapti. 35 million so'm mana shu ikkita qoramizni baho qo'yishyapti. 26 millionga berilyapti. Aka, qanchaga oldingiz? Qancha olding? Qanchaga? 10.5 millionga ikkitasi ketdi. Tovuqlarni ham aytamiz. 150dan bo'ldi, tovuqlar 150dan uchdi. Mana o'qay qancha savdo bo'lyapti? 14 million bo'lyapti. Savdosi. Qancha aytayapti? 20 million deyapti. 20 million so'm mana shu oq ho'kizimiz, mana shunisiga 20 million so'm baho qo'yilyapti. 18 million, 16 million so'm savdosi bo'lib turibdi, berilmayapti. Ho'kizlarni ko'rayotgan bo'lsangiz, vabshe pachka ho'kizlar bozorda tig'ilib yotibdi, bemalol kelaverasizlar. Aka, bu ho'kizlar kimdan ekan? Bular. Aka, bu ho'kizlar sizdanmi? Qancha baho qo'yilyapti? Biroq 18, biroq 17. Ha, bir boshdan tushib ketdi. Gap yo'q ona. 18, 17. Mana ala kimdan ala? Qancha bo'lyapti shu? Yashang aka. Mana mana shu ala ho'kizimiz 16 million so'm savdosi bo'lyapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz, vabshe shokolad ho'kizlar ekan. U zang mol bozoridan vabshe udar ho'kizlar juda ko'p ekan. Mana ho'kizlarni ko'rayotgan bo'lsangiz. Dahshat. Mana shu ho'kiz kimdan ekan akalar? Egasi yo'qmi? Xo'p, ko'ramiz hozir egalarini ham. Nasib bo'lsa. Aka, o'tib ketay. Ho'kiz vabshe zo'r ekan berdi. Oppa! Ala ho'kiz kimdan ekan akalar? Ala ho'kiz. Mana bitta buyoqda savdo bo'lyapti. Ozmini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Xullas, ko'p ho'kizlarni egalari yo'q, baylab ketishgan. Borlarni imkon qadar syomkalarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, mana buyoqlarni ko'rayotgan bo'lsangiz, ho'kizlar. Aka, mana ho'kizlar kimdan ekan? Ho'kizlar. Bu tomonga baylash kerak. Mana buyoqdan ho'kiz, xullas ho'kiz juda ko'p, faqat egalari. Mana shu muammo, mana shu. Aka, bu ho'kiz sizdanmi? Yaxshimisiz? Qancha bo'lyapti bu? 200 million. Siz qancha deyapsiz? Mana 11 million 200 savdosi bo'ldi-a? Berilmadi. Voy, yechildi ho'kiz. Ush. Uzildi. Mana 11 million 200 ga mana shu o'kizimiz berilmayapti. Bunisini bilmaysiz-a? Bo'ldi. Xo'p, mana bu tomondan bu o'kiz. Aka, bu o'kizlar kimdan ekan?
Sizdan maka zo'rmisiz? Qanchadan bo'lyapti? 12 sotdi. Bunisini. 15 million so'm aytilyapti, 12 ga berilmayapti. Mana shu o'kizimiz. Bunisichi? Qancha aytyapsiz? Egasi 20 deyapti, 18. 20 million so'm mana shu qora o'kizimiz, mana shu 20 million so'm baho qo'yapti. 16 savdosi bo'lib turibdi. Sarasiyo tumani Panshamba mol bozoridagi semiz o'kizlar narxlari. Mana hozir mana yerda savdo bo'lyapti. Aka qaysi savdo bo'lyapti? Mana bumi? Qancha savdo bo'lyapti? 14 million 200 qilyapti. Yashang aka, mana 14 million 200 ming so'm mana shu semiz o'kizimiz savdosi bo'lyapti. Ko'ring azizlar, Muzrabot Zang mol bozori bilan bitta solishtirasizlar, narxlar qandayligini bilib olasizlar sizlar. Qaysi? Oqda 11 million savdosi bo'lyapti. Qancha baho qo'yapti? 13 million so'm mana shu oq o'kizimiz baho qo'yapti. Juda zo'r semirgan. Bunisichi? Buni bilmaysiz. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda o'kizlarni o'zingizga o'xshab riyad baylab qo'yilar ekan. Shuning uchun ko'plarning egalarini topish sal muammo bo'lyapti. Egalarini topganlarimizda syomkalarini ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Mana salgina kichikroqlariga keldik. Mana o'kizlar kimdan ekan? Egalar qani o'kizlarni? Tak, egalari yo'q, baylab ketishgan. Hozir yana davom etamiz. Kichikroq o'kizlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Endi bu yerda sal ko'p kishini tanimaymiz, shuning uchun egalarni topish sal muammo bo'lyapti. Umid Rashidov. Egalarni borganda. Aka o'kiz qancha baho qo'yilyapti? 9 million. Savdoschi? 9 million so'm mana shu o'kizchamiz baho qo'yilyapti. Hozir savdosi 75 bo'lib qopti. Panshamba mol bozorida mana ko'rayotgan bo'lsangiz, o'kizimiz chiroyli o'kiz ekan. Aka oq qancha bo'lib qoldi, yaxshimisiz? Qancha bo'lyapti? 83. Qancha aytyapsiz? 85 baho qo'yilyapti, 83. 73 savdosi o'tdi. Mana bu o'kizlarni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Aka qancha baho qo'yapsiz o'kizga? Savdoschi. Mana bu o'kizimiz boqma o'kiz 9 million so'm baho qo'yilyapti, 8 million savdo, 7 million savdosi bo'lib qopti. Boqma o'kizchalar mana. Aholi faqat mana shu loy sharoitdan norozi bo'lyapti, do'stlar. Juda bozor ahvoli yomon ekan. O'zimiz ham mana ko'rayotgan bo'lsangiz, loy kechib bozor ishda syom qilyapmiz. Aholi faqat mana shu narsadan sal norozi, do'stlar. Aka bu qancha baho qo'yilyapti? 75 bo'lyapti. Savdosi. O'zingiz qancha aytyapsiz aka? Loyni oling, loyni. Oldik akajon. Ko'rsin. Loyni oling. Oldim, akajon oldim. Loy ko'rsatdik biz mana. Ahvol og'ir ko'rsatdik. Loy ahvol og'ir. Aka qancha oldingiz? Qanaqa nima bu? Ha? Umid Rashidov. Umid Rashidov. Loylarni ham qalay yozib qo'y. Ko'rsatdi, ko'rsatdi. 8 million bo'lyapti. Mana mana shu yerda o'kizimiz 52 kam 8 million. Sabr bo'lib ketganda. Shunday ko'rsatdim akajon, mana shu yerda o'z ko'rsatdim. Sharoit 30 mingdan bir chek kam olmasa. Aha. Mana ayting akajon mana. Bo'ldi, shiltiqlingni qarama bozorni, shiltiqlingni. Sharoit yo'q bozorda. Sharoit yo'q. Aha. Omma xalq dod deyapti. Mana do'stlar. Chek pulni olyapti mana. Xalq faqat mana sharoitdan norozi, lekin bozorda mol juda ko'p, mana sharoit juda yomon. Haqiqatan ham 30 mingdan chek olishyapti deyashyapti, lekin sharoit qilib berishmayotgan ekan. Mana shu qancha bo'ldi dedingiz, esimdan chiqib ketdi. 52 ham 8 million bo'ldi. 52 ham 8 million bo'lyapti mana shved o'kizimiz, do'stlar. Mana bozorda. Mana o'kiz juda ko'p. Qancha baho qo'yilyapti? 9.5 dan bo'lyapti. 9.5 dan ber deyapman. Mana 9.5 dan 18 million mana shu ikkita o'kizimiz savdo bo'lyapti. 10.5 dan 21 million so'm akalarimiz so'rab turishdi. Baho qo'yishyapti. 19 million savdosi bo'lyapti ekan bu o'kizlarni. Boqma o'kizlar tishi yorgan. Keyingi o'kizimiz qancha baho qo'yilyapti aka? 12 million. Savdoschi? Savdos. Men tushunmadim. Yo'q, tushunmadim. Hayda.
Savdosi qancha bo'ldi? 10 million so'radi. 10 million so'm mana shu o'kizimizda so'rashyapti, 12 million akalarimiz baho qo'yib turishibdi Panshama mol bozorida. Boqma o'kiz tushyorgan, bellari uzun. Tushyormaganmi? 8 oylik buzov. Va mana 8 oylik buzov ekan, huzur do'stlar. Beli uzun ho'kizlar ekan, lekin chotki. Xudo xolasa yanakilardan zo'r boqsa bo'ladigan ho'kiz bo'ladi do'stlar. Mana bu yog'i loy, hamma joy loy. Dehqonlardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Dehqonlardan ko'proq olay. Bu yerda mollar aslan baylab. Qancha baho qo'yapti mana shu qiz? 52 bo'lib qoldi. Savdosi. O'zingiz qancha aytayapsiz? 6. 6 million so'm mana shu qizcha. Baho qo'yapti 5 million 200 urg'ochi ekan. Bulonni tanamiz 5 million 200. Ha do'stlar, endi bozor uzr so'raymiz. Yaxshi siyomka bo'lmayotgani uchun, lekin bozor hali sharoitlarini bilmaymiz. Mana bu yerda faqat boylab qo'yiladi, vodiyga o'xshab. Egalarini topish salgina muammo bo'lyapti. Shuning uchun uzr so'raymiz do'stlar. Aka, bu o'kiz qancha baho qo'yapti? O'kizingiz. 8 million. Savdoschi? Savdo 8 million. Savdo 8 million. 13 million so'm baho qo'yapti. 8 million savdosi bo'lib turgan ekan. Tushyorgani? Tushyormagan hali ho'kizcha, yosh ho'kizchalar 8 million so'm savdosi bo'ladi. Aka, qancha savdo bo'lib qoldi ho'kiz? 85. 85 savdosi bo'lib qoldi oxiri. Mana bu ho'kizimiz ham 1.5 yoshar, 2 yoshlarga endi kiradigan ho'kizchalar. 8dan oshgan savdolari. Xo'p, keyingilarni ham ko'rsatayik. Qancha savdo bo'lib qoldi akajon? Hozir ha, bu yoqqa o'tdingizmi? Ey, yachang mana. Mana bu tomonda ham ho'kizlar juda ko'p ekan. Aka, tana qancha bo'lib qoldi savdosi? 9 million so'm boqilgan, ha? Mana boqilgan tanalar 9 million so'm savdosi bo'lib qoldi. Pachka ho'kizga dam beradi. Semirishda mana. Bunisicha aka? 92 93 bu ala tanamizda narxlari bo'lib qoldi bozorda. Mana hammasini aralashtirib ko'rsatyapmiz, chunki vaqtimiz sal ozroq, tezroq siyomka qilib qaytamiz. Aka, bu ala tana qancha bo'lib qoldi? 85 qilyapti savdosi. Unisi 85 bo'lib qoldi. Hammasini ozroq siyomka qilib tezroq, hozir kichkina mollarni ham bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, qancha ketdi? Aka, qancha ketdi? 15 yarimga mana shu o'kizimiz ham sotildi. Mana ko'rayotgansiz. Zo'r semirgan ekan. 15 yarimga ana shu. Bu qancha ketdi? Alo. Ola bay, mana bu o'kizimiz ham sotildi. 9 million 100 ga boqma o'kiz. Ha, ha. 9 million 100 ga ketdi. Nechida? 11 ga ketdi. Ha, shunda o'tsak o'zi sotilgan mollarni kelaverar ekan. Shuni mana mana shu yirik tanamiz do'stlar, bo'yi 1.60 1.55 lar bor. 13 million so'm savdosi bo'lib qoldi. Qancha aytayapsiz o'zingiz? 15 million so'm akamiz baho qo'yishyapti. Hozirda 13 million so'm savdo bo'lib qoldi. Yo'q, gap yo'q aka. Do'stlar, Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Panshama mol bozorida Galishtin sigirlarini ham siyomkasini ko'rsatib o'tib ketaylik. 3-chi bolasi bir kunda buzovdan tashqari 30 litr suti bor deb akalarimiz aytyapti. Mana sigirimizni bo'yi 1.70 santimetr bor mana buzovi. Aka, narxlar qanday bo'lyapti? Savdo bo'ldimi? 30 million so'm baho qo'yilyapti mana shu sigirimizga. Mana ko'rayotgansiz, bolasi o'kichami urg'ochimi? Urg'ochi ekan, 22 million so'm savdosi bo'lib turibdi, berilmayapti. Bir kunda 30 litr buzovdan tashqari suti bor deb akalarimiz aytishyapti. Sigir lekin juda yirik, bo'yi 1.60 santimetrlar bor.